Ezib yubordingiz, o'zi ochilasizmi, yopilasizmi? Yo'q, aka, endi umuman yopilmaymiz. Ketdi. Bu doda taomlarni yeb ko'rishdan oldin ishtahani maksimum ochib olish uchun limon his sharbatidan ichib oldim. Birinchi bo'lib erkatoyga erkalashib boshladim. Hayron bo'lmanglar, bu taomni nomi. Mazasi bo'lsa menga juda ham yoqdi. Keyin bo'lsa doda go'shtga hujum qildim. U ham menga yengilgandek bo'lib shartta oshqozonimga ravona bo'ldi. "Voydod" deb baqirib yubordim. Voydod nomli burgerni olib kelib berishdi. Voydodni ham mazasi super. Keyin menyuga xot-dog ham qo'shishgan ekan. Buni ichini ko'rib bo'lsa hayron qolasizlar. Kalbasami yoki bu sosiska? Nimadir bermadi. Kokteyl. Shunaqa deb turib, kuyovlarni quvvati bo'ladigan фирменный kokteyllari bilan berildi. Quvvat mingga chiqdi. Bu yoqdan shunaqa asalli qimiz, undan tashqari malinali choy va imbirli choylarni ham topishinglar mumkin. Atmosferasi bo'lsa alohida mavzu. Joy yana boshidan ta'mirlanib, oldingi zamongi retro stil yoritilgan. Kelib, o'tirib ovqatlanish uchun joylar yetarlicha. Milliyligimiz bilan retro stil kollaboratsiya qilinib, o'zgacha atmosfera hosil qilingan. Xullas, ming marta eshitgandan ko'ra bir marta bo'lsa ham kelib, ovqatlarni mazasini yeb ko'rishni tavsiya qilaman. Manzil Chilonzor 16-больница dan shunday Южный vokzalga qarab ketaverishinglarda o'ng tomonda joylashgan, aniq lokatsiya Telegram kanalda.